Mana. Не пускает, не пускает. Xalq keladi, yana qaytib ketadi. Sarson bo'ladi, qaytib ketadi. Yuboraman dedi. Boya man ichkarida ham. Xalq keladi, qaytib ketadi. Olib kirib ketasiz. Yo'q, общий Mana chaqiradi. xaloyiq, mana bular qo'ymayapti mana. Gaplashdik. Ayollar Ichkari kirishga. Bular to'rtta shu yerda olib tursa bo'ldi. Man tashqarida qolib ketdim. Xalq kiraman desa qo'ymayapti. Shundan tushundim. Aka palonchi sherigi mana kim deydi, man deysiz, keyin olib kirib ketadi. Aka. Ichkarida nima vaziyat, nima bo'lyapti bilmayman. Xalqni ichki ishlar vaziri mana bugun qabul qiladi deb chaqirgan. Aka, boya o'zingiz aytdingiz-ku. Bular turishini qaraman bular. Boya Mana bular. boya o'zingiz aytdingiz. Hozir shamollab kelmang dedinglar, kirib keldim, borib keldim shamol. Hamma ichkari. Kirgizib yuborasizlarmi mani? Kirgizinglar, Bu yerda men kirgizinglar. turibmanu. Kirgizinglar, kirgizinglar. Bizani Kirgizib sheriklar yuboringlar. bizani kirgizib yuborishdi, bizani sheriklar. 40. 39 boya bir soat oldin. Boya biz Aka, 39 to'polon bo'lyapti. xola 39 man mana kilometrman man 39. Siz orqada turibsiz-da, mana bu Ha, yerda kirgizmayapti-ku. Kirgizmayapti. Kirsam janjal qilyapsiz-da, 39 man man. Sheriklarimni kirgizib yuborishdi уже. Man hali Chekingizni ko'rsating, kirgizavering, пожалуйста, Ey, mana qo'yib yuboradi. Chekingizdan qaramayapti. Nimaga qaramayapti? Qarayapti hammasi. 200 nechilar ham kirib bo'ldi, siz hali 39 turibsiz. Ha, qo'ymayapti-ku. Mani sheriklar bu to'rttamiz o'zi. Qarang, молодец, aqli balli. Man shuni esimga kelmadi.